gapimni eshit. Qanday qilib bo'lsa ham qaytib kel bolam. Qurol o'qtaldingmi yo'qmi? O'zi shunga majbur qildi. Ota rozi, xudo rozi. Dadayni shusiz ham mazasi yo'q. Menga hech kim sevgi xor qilmagan. Bu onamning o'ziga. Uni hatto Elinaga ham taqmaganman. Nikoh o'qilmasdan oldin qo'lingdan ham ushlamasligim kerak edi. Xullas gap bunday. Hamma dalillar Shomirga borib taqalyapti. Tushunarli. Jon deb alamimni olardim. Malaver qimordan yutib olgan ayol ham o'sha yerda shekilli. Intuitsiyamni ishga solaman. Ular malaverni odam. Malaverni odamlardan ikkitasini qo'lidan ish keladi. Ularni taniydi. Adadasi bilan vidolashsin. Otangni oxirgi manzilga kuzatolmading-a, farzand bo'lib.